Assalomu alaykum barchaga xayrli kun tilayman. Mana esingizda bo'lsa, bir hafta oldin men challenge e'lon qilganman. Bu challenge'imizda g'olibi shuncha qizni, shuncha ishtirokchining ichidan bizning g'olibimiz Nilfarxon, Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan. Ular o'zlari uylarda tikuvchilik bilan shug'ullanib turar ekan, lekin antoza asoslarisiz ishlar ekan. Bir hafta davomida ularga bilan o'zim bilgan bilimlarim bilan ular bilan bo'lishib, bir qancha narsani o'rgatdim. Keling, yaxshi ularni o'zidan so'raymiz. Bir yarim yildan oshiq vaqtdan beri kuzatib borardim. Shu challenge qilganimizdan keyin yutishimni umuman o'ylamagandim. Keyin telefon qilganimizdan keyin yig'laboringizda telefon qilganimda bu sevinch ko'z yoshlari edi. Ishonmaganda yutishiga. Betga kelganimdan keyin bir hafta davomida ancha bilimlar berdingiz. Rahmat sizga. Nimalarni o'rgandingiz? Asos andazani umuman tushunmasdan oddiy bichgandim. Asos andozasiz bichgansiz, to'g'rimi? Ayollar asos andozasi, ikki chokli yeng, kostyum andozalari, korset modellashtirishni o'rgandim. Bu bilimlar sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Oldin bularni ko'rmagansiz, asos andozalarsiz ishlamagansiz. Hozir mana o'zingizni razmeringizni olib bichdik-ku. Qayer hamma joyib kiyganingizda to'g'ri keldimi yo oshiqcha anaqalar chiqdimi? Yo'q, chiqmadi. Bittada qolib ketishdi. Mana mana shu ayollar andoza asosidan birinchi standart razmerga 44-chi razmerda bu yerda birgalikda Nilfarxon bilan chizdik va o'zlarini o'lchamlarini olib, yana asos andozalarini chizganda mana hozir ko'rib turganingizdek, o'zlarini egnidagi mana bu havorang kostyumni birga borib bozordan oldik va organza shifondan plissirovka yubka qilib yubka tikdilar o'zlariga ichiga armani shovqdan astalar hech qanday overlock ishlatmasdan bitta to'g'irchoqni o'zida kassobekalar bilan ichlarini lyuks obrabotka qilib tikdi. To'g'ri, birinchi martasida ozgina bo'lsa-da xato bor, lekin hamma ham birinchi marta qilganda hamma xato xuddi mandek professional darajada tikmaydi baribir. Lekin Nilfarxon 5-6 marta uzoqi 10 ta xuddi shunday liboslarni tiksa mandadan katta professional darajasiga yetadi, xudo xohlasa. Mana bizning kostyumimiz. Bu hozirgi iqlimda, hozirgi sharoitda kiyishga mo'ljallangan, yarim astar qilingan. Mana bu ustki qismi angliski baratnikda modellashtirgan biz. Bu atirgulini olib tashlasa ham bo'ladi, olib qo'ysa ham bo'ladi. Xohlagan vaqtda olib bemalol qo'yish mumkin. Bitta tugma qildik, bitta bortli, ikkita listichkali, mana bu klapan va ichlari mana bu yoqlari oldida astar qismi, orqada esa tepada mana bu podklada yarim butishkalari, hamma choklarni mana kassobekada obrabotka qilgan. Bu tarafdagi choklari mana ichida yon choklari ichida qolgan. Juda ham akkuratni tikkan. Hech qanaqa overlockdan foydalanmagan. Yukkasini, belini rezinka qildik. Belini rezinka qilib, plissirovka qildik-da. I buni ham ichki choklarini mana hech qanaqa overlock ishlatmasdan mana ichidagi choklari mana zakritiy shovqda obrabotka qilingan. Teglarini esa biz mana zakritka qilib chiqqanmiz. Armani shov matosi va shifon organzadan foydalanganmiz. Juda ham nafis, chiroyli, ayollik jozib, ayollarga yana jozib beruvchi, latofatli qilib ko'rsatadigan rang va fason tanlangan. Mana bular ham Gulsina opamlar, Nilfarxonni qaynona oyjonlar birga kelgan Farg'onadan. Bir hafta davomida ular ham mana shu yerda dars davomida qatnashdi. Keling, so'z navbatini hozir ularga beramiz. Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Opa singillar, biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Bo'yga tumanidan keldik. Kelin qizim ancha yildan buyon kuzatib kelishardi. O'zlari chevarlik qiladilar uyda. Mana birga keldim. Men bu yerda mana shu o'quv markazini juda havas qildim. Ayniqsa xodimalari bu yerda madaniyat muomalasi birinchi o'rinda turar ekan. Bularni asoschisi mana shu o'quv markazining direktori Muqaddasxon deb bilaman. Ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana kelin qizim juda ham ko'p narsalarni o'rgandi. Men o'zim guvohi bo'ldim. Bu yerdagi ustozlar ham juda ham mahoratli ustozlar ekan. Hattoki 2-3 sinf qiz o'quvchilarini ko'rdim, sumkachalar tikishganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Men hammaga tavsiya qilaman mana shu o'quv markazida. Hammalaringiz sog' salomat bo'linglar.
sizga yoqdimi keliningizni ustiga o'zlarining yeniga tikkan liboslari? Juda ham yoqdi, juda chiroyli chiqdi. Kela olmaganlar, sharoiti yo'qlar bo'lsa, ularda onlayn kurslar ham tashkil etilgan ekan. Marhamat qilinglar. Meni o'zimda kelinim ham hatto uyga borib, ayajon, mana shu onlayn kursda o'qiyman deb niyat qilib turibdilar. Xudo xohlasa, hammaga rahmat. Sizga ham rahmat. Shuncha bir hafta davomida biz bilan birgalikda bo'ldingiz. Mana shu bosib kelgan qadamlaringizga Alloh o'z ajr savoblarini bersin. Kelajakda mana shu keliningizni boshlagan bilimlari, olgan bilimlari manfaatli bo'lsin, xayrli, barokatli bo'lsin. Ilohim undan ham katta yutuqlarga, natijalarga erishsin ilohim. Dunyo tanigan modeller, konstruktor, modeller dizayner darajasiga yetishin. Ularni erishgan yutuqlardan har doim faxrlanib yuring ilohim. Rahmat, rahmat. Rahmat. Sizga o'xshagan ayol bo'lishini xohlayman. Keling. Xudo xolasa shunaqa bo'ladi deb o'ylayman. Xudo xolasa inshaalloh nimaki yaxshi orzu istaklaringiz bo'lsa, Alloh barchasini bo'yog'ini bersin. Rahmat. Rahmat kattakon. Qaytgancha sizlar ham mana shunday nuldan boshlab top professional darajasigacha qisqa muddatda shuncha bilimlarni olib, professional darajasidagi bichuvchi hamda tikuvchi bo'lishni xohlasangiz, sizlarni 5-iyulda bo'lib o'tadigan navbatdagi bepul onlayn master-klassimga taklif qilaman.